O'ylab qarasam, qayta-qayta tayyorlaydigan oilamiz sevimli булочка lardan biri bu sinabon булочка lari ekan. Shuning uchun hozir ushbu xushbo'y hidli, juda ham mazali, ikkinchi kuni ham qotib qolmaydigan yumshoq, momiqqina булочка lar retseptini sizlar bilan ham bo'lishmoqchiman. Demak, xamir uchun birinchi bo'lib elakdan oliy navli unni ozginasini o'tkazib olamiz. Doimgidek emas, sifatli turon unidan foydalanaman. Ketidan 300 ml iliq sut, erigan 80 gramm sariyog', 2 dona tuxum, 4 osh qoshiq shakar, yarim choy qoshiq tuz bilan 2 choy qoshiq quruq дрожжи ni solib, xamirni aralashtiramiz. Ushbu xamir uchun menda umumiy 620 gramm un sarflandi. Yodinglarda bo'lsin, oshirma xamir tayyorlayotganinglarda unni birdaniga hammasini sovormasdan, oz-ozdan qo'shib qorishinglar kerak. Tayyor xamir mana shunaqa yumshoq, qo'lga sal yopishadiganroq bo'ladi. Qorib bo'lingan xamir ustini yopib, kamida 1 soatga issiq joyda oshib chiqquncha qoldiramiz. Yaxshi oshib ko'tarilib chiqqan xamirni endi unlangan stolda 48 ga 40 santimetrli to'rt to'rtburchak ko'rinishda yoyib olishimiz kerak bo'ladi. Xamir ustiga yumshoq, xona haroratidagi erigan 100 gramm sariyog'i surib, ketidan 150 gramm shakar bilan 20 gramm корица, ya'ni dolchinni aralashmasini bir tekis sepib chiqamiz. Endi buni rulet ko'rinishida o'rab olamiz. Ushbu ruletdan men 12 dona 4 santimetrli bo'laklarni kesib oldim. Булочка ni pishiriq qog'oz solingan listga taxlab, ustini yopgan holda 15 daqiqa oshirgani qoldiramiz. Sinabonni oldindan 180 darajada qizib turgan duxovkada usti qizarguncha taxminan 30 daqiqa pishiriladi. Pishib chiqqan булочка lar iligunicha булочка larimizni mazasini yanada zo'r ochib beradigan krem tayyorlaymiz. Buning uchun bizga krem chiz bilan shakar upasi kerak bo'ladi. Men juda ham mazali va sifatli Kallix brendini krem chizdan ishlatdim. 180 gramm Kallix krem chiziga 3 osh qoshiq shakar upasini aralashtiramiz. Shu bilan krem tayyor. Kremni iligan булочка larni ustiga surib chiqamiz. Bu sinabonlar shunaqangi xushbo'y, mazali, yumshoqqina bo'lganidan iliq paytini o'zidayoq tugab qoladi. Shuning uchun siz ham uni albatta tayyorlab ko'rib, yaqinlaringizni xursand qiling.